Ana, nima uchun oldingiz buni, opa? Aminoga? Амина үчүн алып атабыз. Амина. Boya opam kelib ko'rib ketdi, keyin singlisini olib keldi. Өзүбүздүн жердештер экен алып. О, Аминага ачайлык. А так эме бар. Narxlar yoqdimi sizga? Narxlari judayam yoqdi. Xuddi men Narxi arzonligi uchun shundayda, hozir hayajonlanyapti-da. Qanchaga oldingiz narxini ayting to'g'risini. 6500. 4 ga 128. Келгиле, алгыла. Ana, opam. Била бу ачылбайт. Метро Тушинский. Кеп айтат муну? Все, все. Метро Тушинская. Адресиңер кайсы? Metro Тушинский, shu beshinchi liftdan chiqqan. Mana bu yoqda mana гарантия to'lov yozib beradi. Siz olganingiz yo'q, гарантия to'lov olyapman mana. Yozilgan. Цвет жакшы. Bunday qilyapti. Свет жакшы экен. А, эме. Yoqdimi свет, opa? Жакшы. Qayerdansiz? Qirg'iziston? Кыргызстан. Жалал-Абад. Манас Жалал-Абад. шаары. Reklama qilib keting bilan salom deb qo'ying, tanishib bilsak edi. Zarafshan Konibodamga yaqin. Yuzingiz ko'rmayapti, qayerdan salomingiz biladi kimligingizni. Эми салам, салам. Taniydi, ovozidan tanib oladi. iPhone'ni ham bunday ochmagan hali yomon ochdi lekin opam. Ачты. Opa, yaxshi kunda ishlating. Yo'q, Narxlar yoqqan bo'lsa bo'ldi, opa. Bosib turing, yonadi.